ana endi diqqat qiling iltimos bizning xayolimizda yotgan fikrdan haligi ko'p pul ishlashim kerak ko'proq pul ishlashim kerak degan fikrdan mana bu fikrdan qanday xalos bo'lamiz voqeani yaxshilab tahlil qilsangiz sirni bilib olasiz biz barcha diqqatimizni pul ishlashga emas aksincha pulni yig'ishga qaratishimiz kerak bo'ladi mana misol uchun avval biz 1000 dollar ishlab ana endi keyingi oyda 2000 dollar ishlashim kerak deyotgan bo'lsak endi esa 1000 dollarni oyning oxirigacha saqlab qolishim kerak deb o'ylash kerak bu oy 2000 dollar investitsiya qilishim kerak bu oy esa 3000 dollar investitsiya qilishim kerak ya'ni fokusni pul ishlab topishga emas uni saqlab qolishga qaratish kerak bo'ladi bir kishi mendan so'ragandi davlatov agar men fokusimni pulni saqlashga qaratadigan bo'lsam daromadim kamaymaydimi deb so'ragan edi to'g'ri kamayadi agar siz savdoni o'ylamasangiz kamayishi aniq ammo men bir noodatiy narsani ham korganman ko'rganmanda ya'ni qanday narsa agar sen pul saqlashni o'rgansang saqlangan pullar yangi pullarni chaqirishni boshlaydi negaki pullarda ko'proq imkoniyat bor yodingizda bo'lsa men bu fikrdan qanday qutulganimni aytib bermoqchi edim men pul yig'ishni boshladim va bu pullar menga yangi pullarni topishda yordam berdi va men ko'proq pul yig'dim ular yana ko'proq pullarni chaqirishdi bu juda ham ajoyib narsa men kapitalimni yanada o'stirishga harakat qilardim kapitalim qanchalik o'ssa mening daromadlarim ham shunchalik o'sar edi Juda ham ajoyib-ku. va shunday davrlar keldi men juda ham kam ishlardim lekin kapitalim o'sib boraverardi va men shunday fikrga keldim ko'proq pul yig'ib ularni ishlashga majbur qilish kerak ekan bizning qiladigan yakkayu yagona ishimiz ko'proq pul yig'ib ularni ishlashga majbur qilish kerak bo'ldi ishingiz 5 bo'ladi tushundingizmi